Ukraina qo'shinlari Liman shahrini to'la ozod qildi. Urushning 221-kuni xronikasi bilan Praga studiyasida men Mehribon. Assalomu alaykum. Liman shahrida Ukraina harbiylari to'la nazorat o'rnatgan haqida prezident Vladimir Zelenskiy 2-oktyabr kuni e'lon qildi. Soat 12:30 da Liman to'la tozalandi. Askarlarimiz jangchilarimizga minnatdorchilik bildiraman. Ukrainaga shon-sharaflar. Liman shahri prezident Putin Ukrainaning 4 viloyatini anneksiya qilganini e'lon qilganidan bir kun o'tib ozod qilindi. Britaniya Limanning qaytarib olinishini Moskva uchun muhim siyosiy muvaffaqiyatsizlik deb atadi. Слава десантным штурмовым войскам сбройцы в Украине! Слава! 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 Ijtimoiy tarmoqlarda Ukraina qo'shinlari Liman shahridagi binolarga tikilgan Rossiya bayroqlarini olib tashlab, o'rniga Ukraina bayroqlarini ilayotgan ko'plab videolar tarqaldi. Kecha Ukraina Mudofaa vazirligi Limandagi rus qo'shinlarining deyarli barchasi qurshovda qolgani yoki o'ldirilgani haqida xabar bergandi. Rossiya Mudofaa vazirligi esa kecha rus harbiylari Limanni tark etgani haqida ma'lum qilgan. Zelenskiyning bugungi bayonotida Limandagi rus harbiylari taqdiri ochiqlanmagan. Ekspertlar fikricha, Ukraina armiyasi rus qo'shinlarini transport va logistika markazi sifatida foydalanilgan Limandan siqib chiqarishi urushni avj oldirayotgan Kremlga yangi zarba bo'lgan. Bu muvaffaqiyat Ukraina qo'shinlarining Rossiya bosib olgan hududga yanada ichkariroq kirib borishiga yo'l ochadi. Ukrainskiy ruh bude prodolzhivatis'. Endi Limanda hech qanday soxta referendumlar bo'lmaydi. Rossiya xuddi Donbassda uyushtirgan soxta referendumlar kabi. Ular buni go'yoki referendum sifatida ko'rsatmoqchi bo'lishdi. Donbassning ruslar nazoratidagi hududda odamlarning uylariga qurol bilan kelib majburan ovoz yig'ishdi hamda targ'ibotchilar buni tasvirga oldilar. Biroq endi bu yerda Ukraina bayrog'i ko'tariladi. Checheniston rahbari Ramzon Qodirov Ukrainaning Liman shahri boy berilishida general polkovnik Aleksandr Lapinni aybladi va yadro qurolidan foydalanish zarurligini aytdi. Bu haqda u Telegram kanalida yozgan. Bu hududning mudofaasiga markaziy harbiy okrug qo'mondoni general polkovnik Aleksandr Lapin boshchilik qildi. Bu Lisichanskiy qo'lga kiritilgani uchun Rossiya qahramon yulduzini olgan o'sha Lapin bo'ladi. Holbuki uning o'zi u yerda bo'lmagan. G'arbiy harbiy okrug ham Lapinning ixtiyoriga berildi. General polkovnik LHRdan safarbar qilingan jangchilarni Liman yo'nalishidagi barcha chegara nuqtalariga jo'natgan, ammo ularni zarur aloqa vositalari hamda o'q-dorilar bilan ta'minlamagan. Men Rossiya Federatsiyasi Oliy bosh qo'mondoniga qanday hisobot berishlarini bilmayman. Shaxsiy fikrimcha, nisbatan keskin choralar ko'rish, xususan chegara hududida harbiy holat e'lon qilish va kam ta'sirli yadro quroldan foydalanish kerak. Hozirda Ukraina armiyasi Liman va Lugansk viloyati o'rtasidagi strategik Sversk shahri yaqinidagi chiziqni ushlab turibdi. Shuningdek, Ukraina shu joyda ikkita hududni qayta egallashga umid qilmoqda. Є розуміння, що біз hamma yerni tezda qaytarib olib bo'lmasligini tushunamiz. Bizga g'arb ittifoqchilaridan ko'proq yordam, ko'proq o'q-dorilar va qurol-aslaha kerak. Qarshi hujumga o'tish uchun kuch borasida ustunlikka ega bo'lishimiz lozim. Ukrainaning Zaporojye viloyatida gumanitar karvon o'qqa tutilgani oqibatida o'lganlar soni 31 kishiga yetdi. Ayni paytda ushbu hujum oqibatidagi yaradorlar soni 20 dan ziyodni tashkil etadi. Bu haqda Zaporojye viloyati ma'muriyati rahbari Aleksandr Sarux Telegram kanalida xabar qildi. Tinch fuqarolar ketayotgan gumanitar kolonna 30 sentyabr kuni 3 raketadan o'qqa tutilgani xabar qilingan. Kiyev va Moskva ushbu hujumda bir-birini ayblab chiqdi. Hodisa ortidan 1 oktyabr Zaporojye viloyatida motam kuni deb e'lon qilindi.
30 сентябр куна Россия президенті Владимир Путин Украинаның Херсон, Запорожье, Донецк һәмде Луганск вилаятлары аннексия кылынганын эълан кылды. Ушбу вилаятларның катта кысмы Россия кошыллары томонына басып алынган. Дөньяның көплеп мамлекетләре аннексияны тан алмаслыкларын аллакачан билдирешти. Украина исе ушбу худутларны үз назаратыга кайтарыш өчен кураллы кураш алып барышын тәэкидләмәктә. 2 oktyabr kuni Vladimir Putin Ukrainaning 4 viloyatini anneksiya qilish to'g'risidagi qonun loyihasini Davlat Dumasiga taqdim qildi. Qonun loyihasiga ko'ra, Rossiya tarkibida 2 ta yangi respublika va 2 ta viloyat paydo bo'lishi kerak. Joriy yilning 31-dekabriga qadar Rossiya armiyasi nazorati ostidagi hududlarda Ukraina pul birligidan aholi punktlarida foydalanish mumkin. Shundan keyin muomalada faqat rubl qoladi. Anneksiya qilingan vaqtda bosib olingan hududlarda yashayotganlar avtomatik ravishda Rossiya vatandoshligini oladi. Ukraina vatandoshligini saqlab qolish istagidagilar bu haqda bir oy muhlat ichida mahalliy hokimliklarni xabardor qilishlari lozim. 2 oktyabr kuni ertalab Rossiya Konstitutsiyaviy sudi anneksiya haqidagi qarorlarni haqiqiy deb tan oldi. Davlat Dumasi prezidentning anneksiya bo'yicha qonun loyihasini 3 oktyabr kuni ko'rib chiqadi. Bir kun keyin esa qonun loyihasi federatsiya kengashidan o'tishi kerak. Shundan so'ng Putinning o'zi qonun loyihasini tasdiqlagach, u kuchga kiradi. Им вообще не нужна Россия. Она нужна нам. Vladimir Putin Ukrainaning 4 hududida Rossiya tarkibiga qo'shish haqidagi shartnomani imzolashi ortidan AQSh rossiyalik 1000dan ortiq shaxs va kompaniyalarga, jumladan Rossiya Markaziy banki raisi va xavfsizlik kengashi a'zolari oilalariga nisbatan yangi sanksiyalarni e'lon qildi. AQSh moliya vazirligi Rossiya qonun chiqaruvchi organining yuzlab a'zolari, mamlakat moliyaviy va harbiy infratuzilmasi rahbarlari va ta'minotchilarini sanksiyalar ro'yxatiga qo'shdi. Shuningdek, savdo departamenti eksport nazorati tartibini buzganlar ro'yxatini qo'shimcha 57 kompaniya bilan kengaytirdi. Davlat departamenti esa 900dan ortiq kishiga viza cheklovlari joriy etdi. Bakhmut Donetsk viloyatining bir qismi bo'lib o'tkazilgan referendumlardan so'ng Rossiya tomonidan anneksiya qilindi. Hozirda ko'ngillilar Bakhmut shahridan tinch aholini evakuatsiya qilmoqda. Biz Rossiya hujumlari ostida qolgan Bakhmut tinch aholisini evakuatsiya qilish uchun keldik. Bakhmutdagi xonadonlarda suv va elektr yo'qligi aytilmoqda. Kecha yana snaryad kelib tushdi. Uyda yosh katta odam bor edi. Uni kasalxonaga olib ketishdi. Portlash sodir bo'lganda men oshxonada edim. Bu yerda yashash juda qiyin. Shahar chekkasida janglar hanuz davom etar ekan, yuzlab odamlar Kupyanskdan qochmoqda. Daryo ustidagi ko'prik buzilib, vayron bo'lgani sababli evakuatsiya qilinganlar ko'prikdan piyoda o'tishga majbur. Qochayotganlar orasida 81 yoshli ayol ham bor. Kupyansk 6 oy davomida Rossiya nazorati ostida bo'ldi. 10 sentyabrga kelib Ukraina qurolli kuchlari shaharga kirdi. Shahardagi Oskil daryosining narigi qismida rus askarlari va tinch aholining jasadlari ko'chalarda qolgan. Bu yerda hali ham jasadlar bor. Sizga shuni aytishim mumkinki, dushman katta kuch bilan qaytarildi. Biz hozir Ukraina armiyasi nazoratidagi Kupyansk uzloviy shaharchasidamiz. Shahar butunlay Ukraina nazoratida. Efirda ozodlik dasturimiz davom etadi. Mongoliya safarbarlikdan qochayotgan rossiyaliklar agar ariza bilan murojaat qilishsa, ularga yashash uchun ruxsatnoma berilishini e'lon qildi. Putin safarbarlik e'lon qilgach, bir hafta ichida Mongoliyaga 6000dan ziyod rossiyalik qochib o'tgan. Ayni paytda Finlandiya, Litva, Latviya va Estoniya rossiyalik sayyohlarga o'z chegaralarini yopgan. Safarbarlikdan qochayotgan rossiyaliklarga endi quruqlikdagi yo'nalishlardan faqat Gruziya, Ozarbayjon, Qozog'iston va Mongoliya qolyapti. Xitoy ham bor, lekin bu mamlakatga kirish uchun bir to'p hujjat kerak bo'ladi. AQSh va Germaniya safarbarlikdan qochayotgan rossiyaliklarga boshpana berilishi mumkinligini bildirgan. Biroq bu haqda qaror chiqarish uchun oylar, ehtimol yillar kerak bo'lishi mumkin. Safarbarlik e'lon qilingandan buyon 3000dan ziyod kishi Rossiyani tark etdi. Ularning bir qismi O'zbekistonga qochdi.
Şkullarda Toshkentning g'isht ko'prik chegara postida safarbarlikdan qochgan rossiyaliklarning uzun navbatlari yuzaga keldi. Facebook'dagi migrant sahifasida e'lon qilingan videoda oxiri ko'rinmaydigan mashinalar navbati aks etgan. Videoni tasvirga olayotgan yigit bu vaziyat 30-sentyabr kungi holat ekanini ta'kidlab, mashinalar navbati 5 kilometr uzoqlikka cho'zilganini aytadi. Bir necha kundan beri shu navbatda qolib ketganini aytgan yigit olgan tasvirlarda Jibek yo'li chegara posti yozuvi ham ko'rinadi. Safarbarlikdan so'ng O'zbekistonga qochgan rossiyaliklarning aniq soni ma'lum emas. Rasmiy Toshkent bunga oid raqamlarni e'lon qilganicha yo'q. Hozircha shular Ukrainadagi vaziyatga oid so'nggi tafsilotlar Ozodlikning YouTube kanalida. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Omon bo'ling. O'zbekistondagi asl voqelikka oid so'nggi xabarlar. Eksklyuziv yangiliklarni senzurasiz, hech qanday to'siqlarsiz o'qisa, ko'rsa, tinglasa bo'ladigan mobil ilovangiz bormi? Ozodlikda shunday ilova bor. App Store va Google Play'da. Ozodlik radiosi deb qidiring va hoziroq yuklab oling.